Qor yog'ib ancha sovuq qoldi havo. Uyda ham sovuq yotdi. Yangi yil yaqin, hali bozorlik qilish kerak. Hali ne qilish kerak? Bu Ro'shanda o'g'lim. Bechora oyog'ida naski bu. Chaqir baqa biz olib beramiz, adasi olib bermaydi buni. Ma'qul. Ma'qul. Uka, qarab ol. Assalomu alaykum, братан lar. Alaykum assalom. Bu shapkang kishi kiysana, bitta paypaq kiymayapsan-da. Sen Ro'shanda o'g'lisan uka. Oting nima edi? Instagram nikimni so'rayapsizmi? Sevgidan kuygan chiya bo'ri. Yo, yo, unaqa narsa gapirma bizga. Pasportdagi otingni ayt. Ha, Sardor, Sari desangiz ham bo'ladi. Sari? O'zi sari o'rab yursang ham bo'ladigan bo'lib qolibdi-ku. Yo, yo, ne, gap ko'paytirma, pulni ber. Pulni Ma, ber. uka. Man Nurga opaga borsang, julli paypaq sotadi. Bitta olib kiyib ol, shamollab qolasan. Ha, kerak emas, mana paypog'im bor ama aka mana. Ha, bu ro'molchani baylab olganmisan, shu paypog'imi shu? Qani? Ha, bu gamash ham kiymabdi-ku Kiymagan. qo'shini. Ya, yomon shamollaysan, ey. Hushyor bo'l, ertaga shunaqa shamollaysan, tikka turaman deganingda yotib qolaverasan. Umring yotog'i bilan o'tib ketadi. E, ota-onam narsalar, u aralashavermaydi. Ha, gapingni qilma menga uka. Bilib qo'y, bitta mahallaga 7 ta bola ota-ona, tushundingmi? E, ya o'chir ovozingni. Sen O'zbekiston aholisiga o'z hissangni qo'shishing kerak. Kiyasan dedimi? Kiyasan. Kiyadi. Kiyadi. Kiyasa. Ya nima? Kiyasa. Solishasanmi? Yo'q, solishib qo'yaman. Kiyadi.